Payg'ambarimiz alayhisalom marhamat qildilar. Duoni bolalarga qildiring. Go'daylarning duosi qabul bo'ladi dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu masjidga kirsalar go'dayni olib kirar ekanlar o'zlari bilanda, ro'paralariga o'tkazib qo'yib yetar ekanlar. Jonim bolam, bitta men etaman, bitta siz etasizdir ekanlar. Shunda odamlar aytar ekan, siz ham chakana odammansiz, choriyorsiz. O'zingiz duo qilaversangiz qabul bo'lmaydimi yo Umar radhiyallohu anhu deyilganda javob qilar ekanlarki, bolalar begunoh. Ularning duosini farishtalar talashib ko'taradidir ekanlar. Shuning uchun farzandingizni ishi yurishmasa bolasiga duo qildiring. Bola ham duoni o'rganib qoladi. Ham sizni duoingiz ko'kka ko'tarilib qoladi inshaalloh. Duoni dedilar Payg'ambarimiz alayhisalom, gumon bilan qilmang, baribir qabul bo'lmaydi dedilar. Yaqinda yonimga bir ayol keldilar-da yig'inda, mana shu narsa uchun nima deb so'rash kerak dedilar. Buni o'qing-da, ketidan duo qiling desam, qabul bo'larmikin deydilar. "Yo, endi qabul bo'lmaydi" dedim. Nega deydilar? Chunki ey inson, sen gumon qilib bo'lding. Alloh esa gumonli duodan yuz o'girdim deb va'da beryapti. Shunaqa buyuk umid bilan so'rangki, duoyim qabul inshaalloh bo'ladi. Inshaalloh Allohning dargohiga yetib boradi. Inshaalloh yaratgan egam unga quloq tutib ravo qiladi degan umid bilan so'rash kerak ekan. Keyin so'raganda, ozgina so'ragan odamni Alloh taolo jalolatimga loyiq qilib so'rashni bilmading bandamdirkan. Bir kalima o'qiydigan farzand bergin deb so'ramang. Ko'p yig'inlarda yuraman, quloqimga kiradi-da. Ayollar duo qilasalar-da, bir kalima Qur'on o'qiydigan farzand bersin. Nimaga 30 porani so'ramaysiz? So'rang, Alloh beraman deb turibdi inshaalloh. Orqamdan 30 pora Qur'onni xatm qilib jo'natadigan zurriyot bergin Alloh. Bir parcha hovli bersin deb so'raydi ayollar. Bir parcha emas, daryodek vatan bersin. Mo'minlar yayrasin, ibodat qilsin, qadr kechalari bo'lsin, azon yangraydigan, yaxshilar mehmon bo'ladigan vatanlardan bergin deb so'rash kerak ekan. Xudoyim taolo katta so'rasak, katta ato etishi va'dasi bor ekan inshaalloh. Makkaning imomi Abdurrahmon Sudaysiyga ko'plab saralashlardan keyin Makka tilloning imomi bo'lish baxti berilgan ekan. Shunda hamma so'rayotganmish, saralashga juda ko'p qorilar qatnashdi. Lekin siz g'alaba qozondingiz. Bugun mana Makka tilloning imomi bo'lib turibsiz. Sababi nima? Ilmingiz zo'rmi? Yoki Xudoning yo'lida bir narsani nazar qiluvmidingiz? Yoki Xudoga qarangki o'tkazgan bir chiroyli ibodatingiz bormi deb so'ralganda, Abdurrahmon Sudays ko'zlarini yumib, ikkita yuzlaridan yosh yumalab turib aytgan ekanlar: "Onajonim, boshlarimga dashnom to'lganda, sho'xliklarim dunyoni to'ldirib, qo'ni qo'shnidan dakki kelganda, ikki yelkasini siqib, hammadan uzr so'rab, meni shu darajaga keltirgan onajonim, har azob yetgandan keyin ko'zida yosh bilan qo'lini ochib, ey Abdurahmon, shuncha yetkazgan istamingga bolam, Makkaga imom bo'lmasang asti rozi emasman" deb aytardilar. Allohga hamd bo'lsin. Bugun mendan zo'r ilmlilar turgan bo'lsa ham, onajonim duosi xayri bilan men Makka tilloga imom bo'ldim deb javob bergan ekanlar. Shuning uchun ey onalar, so'raganda siz gumon qilsangiz, boshqalar qanday gumon qilmasin? Bolangizni chaqirib olsa ovqat pishgan. Makkaning imomi taomingiz tayyor bo'ldi deb qo'ying. Har doim shunaqa chaqiring. Biri bo'lmasa, birini qabul qilsa ajabmas Alloh. Qiz bolani chaqirvos. Chaqirayotganda chaqirish bor. Ey mo'minlarning onasi, qorilarning onasi, uyg'oning deb chaqirish kerak ekan. Xudoning qudrati bilan Payg'ambarim alayhisalom bir joydan o'tib ketayotsalar, bir ayol bolasini qarg'ab turganmish. To'xtabdilar-da, erinmasdan oldiga borib aytibdilar: "Ey ayol" debdilar. "Sen aytgancha bo'lsa, sen aytgandek bolang shu narsalarga giriftor bo'lsa, so'yinasanmi?" debdilar. Hayga ayol yoqasini ushabdi-da, "Tavba" deb gapiri. "Tavba qildim ya Payg'ambar alayhisalom, jonimdan o'tkazib yuborsa shunaqa duvaraman" deganlarda, "Joningdan o'tib ketsa bir so'zni o'zingga odat qil" debdilar. Nimani deb so'ragan ekanlar? "Burning yerga tekkur" deb aytgan. Bolayni burni yerga tegsa sajda qiladi debdilar. O'tib ketibdilar. Haligi ayol shundan keyin shuni odat qilibdi, qachon bolasi javratsa, vujudi qarangki to'lqinlanib ketsa, ha burning yerga tekkur deb aytadigan odat qilibdi. Bir vaqtda bularimiz dono bo'lishardi-da. "Hay o'yinga bug'doy to'lgur, meni aytganimni qilmabsan-ku" deb aytilardi. Ha? Va yerdan kesak olib
Ukalarimizga otardilar, buvim, bolalar endi sho'x bo'lardi, meni quloqimda qolgan. O'g'il bolaga qarab aytardilar, "Ha, urug'ingdan ko'paygina" derdilar. O'g'il bola urug'idan ko'paysa, serfarzand, ser davlat bo'ladi. Shuning uchun bizani so'rayotgan narsamiz, ey aziz ayollar, joningiz og'rib turganda ham, "Ha, Alloh ikkita ko'zingga hayo bersin" deb qo'ying. Ertasi kuni kelib, "Onajon kechiring. Kecha tutoqib turdim, yuzingizga eshik yopdim. Ko'chaga chiqib afsus qildim. Mushtiparim, Ka'batilloyim, dilingni og'ritgan bo'lsam kechir meni" deb kelib qolsa, yana inshaalloh ro'shnoligi o'zimizga bo'lar ekan. Anunda bo'g'irsangiz bo'lib ketaveradi, lekin iymonini so'rasangiz, u iymonga inshaalloh duchor bo'ladi. Payg'ambarim alayhisalom marhamat qildilar. Payg'ambarlar 124 mingta bo'lgan. Hammasini duosi qabul bo'lgandek, badduosi ham qabul bo'lgan dedilar. Nuh alayhisalomdek payg'ambarni qavmi to'ydirib yuborganda duoibat qilganlarida yer yuziga suv toshqinidek balo kelibdi. Lut alayhisalom, Solih alayhisalomlar qavmidan to'yib ketganda osmondan har sayin tosh yog'ib, chinqiriqli shamol bilan odamlarning eti uzilib, qarangki ofatga duchor bo'libdi. Payg'ambarim Muhammad alayhisalomni chakkalariga tosh tegib, chakkalaridan issiq qon oqqanda Jabroil alayhisalom kelib aytgan ekanlar, Allohning arshi titrayapti. Sizni yuzingizdan qon oqizganlarni duoibat qilarkansiz, yo Muhammad alayhisalom. Alloh Toif shahrini yerga yuttirib yurar ekan dedilar. Shunda payg'ambarim alayhisalom ko'zda yosh, qonab turgan yuz bilan bitta narsani aytdilar. Ey do'stim Jibroil alayhisalom, men dunyoga odamlarni qarg'ash uchun emas, men dunyoga odamlarni duoyi xayr qilish uchun yaraldim dedilar. Qaysi ummatim mendan bo'lsa birovni qarg'amaydi dedilar. Mana biza ummati Muhammadmiz inshaalloh desak, birovni qarg'ash bizaga qarangki durust emas ekan. Sarvar koinot alayhi salatu vassalam Toif shahriga iymon so'radilar, otalariga qo'nmadi-yu, qarangki bolalariga qo'nib, kelajakda mana shu bolalar tobiinlardan, aziz avliyolardan bo'lib dunyodan o'tdi. Demak, aziz ayollar, payg'ambarim alayhisalom marhamat qilyaptilar. Tavba surasining 60-oyatida Alloh va'da berdi. So'rang, men qabul qilaman dedi. Alloh yolg'on gapirmaydi. Alloh haq va'dani beradi. Qabul qilaman deb Robbim buyurdimi, ana endi uni inshaalloh qabuliga ishonish kerak ekan. Xudoning qudrati bilan payg'ambarim alayhisalomning davrlarida bir ajoyib voqea sodir bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida Madinada hovli bo'lib berildi. Bir sahoba yigit hovli xarid qilsa, qoziq qoqib yon devor qo'shnisi Yahudi jugit kampir bo'lib tushib qoldi. Haligi jugit kampir 9 ta o'g'li bor ekan. Qarab tursaki, sahoba erkegiga, musulmon erkegiga 3 ta bolasi bilan ham shuncha hovli, bu ayolga 9 ta bolasi bilan ham bir xil hovli bo'lib berildi. Haligi ayol hasad qildi. Yahudi hasad qildi-da, odamlarni aqlidan ketsin, unutsin, bir chiroyli tadbir qilaman deb shu hovlini o'zimga o'zlashtiraman dedi. Oradan vaqtlar o'tdi. Odamlar kimni hovlisi kimniki ekanligini qoziq tortilgan yerdan aniqlamaydigan vaqt kelganda, etagini boshiga yopib, ayol hammani chaqirib, shu hovli uniki ekanligini, sahoba o'zlashtirib olganini tuhmat qilib, atrofga jar soldi. Sahoba har qancha urinmasin, ko'zda yosh bilan harakat qilmasin, qoziq qoqilgan yer unikiligini isbotlab bera olmadi. Va oxiri kuchi qolmagandan keyin haligi ayolga qarab aytdi: "Ey ayol, bugun peshonamda halol bo'lib turgan narsani senga qo'yib ketyapman. Lekin shu hovli senga buyurmasin" dedi. Shu hovli tez kunda senga qabriston vazifasini o'tasin dedi. Haligi sahoba ketdi. Qoziqlar aylantirilib, ikkita hovlini bitta qilib jamlab, ayol gul aylantirib hujra solib, 9 ta o'g'liga imorat bitib berdi. Tez kunda xotinni ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Devorni paypaslab yuradigan ayollar ro'zg'orda qiynalayotganini ko'rib, o'g'illari hovlidan quduq qazib berdi. Haligi quduqqa chelak tashab, sug'urib olib, ro'zg'orda unlaydigan odat chiqardi bu ayol. Lekin ming afsuski, yaqin orada ayolning qo'lidan, belidan quvvat ketib, chelakni tortaman deb boshi bilan og'ib quduqqa tushib ketdi. Ayolni kullab qidirishdi. Ayolni haftalab qidirishdi. Ayol hech qayerdan topilmadi. Vallohning marhamati bilan tez kunda hovlidan badbo'y hid tarqala boshladi. Beliga arqon bog'lab, qo'lida shamchiroq bilan o'g'illaridan biri quduqqa tushib, ne ko'z bilan ko'rsinki, ayol suvni yuzida hishib yotganini ko'rdi. Qaytib chiqib, og'a-inilariga aytgan bitta gapi bo'ldi. Endi xohlasak ham
onamiz suvdan ko'tarib ololmaymiz dedi. Hammalari qo'llariga bittadan xarsang tosh olib, quduq og'zini to'ldirishdi. Ayoli tosh bo'ron qilib, o'sha hovliga dafn qilishdi. Haligi erkakni etgan qarangki duoibati o'z natijasini topib, ayolga shu hovli hech qancha kunlarda rohat bilan yashashga buyurmadi. Shuning uchun bir vaqtda ota-bobomiz aytardilarki, oqlig'i haqqi bilan bolam yeri haqqi og'ir bo'ladi. Yeri haqqidan ehtiyot bo'linglar degan gaplar bo'lardi. Bir qoziq qoqayotgan otalar ko'chaga emas, ichkariga mendan ketsa ketsin, birovni haqqi yuqmasin deb turib, qozig'i avvalgilar Xudodan qo'rqib ichkariroqga qoqardi. Hozir ko'chalar bilan o'rab olinadi. Sal kechroq kelsin, qo'shnilarnikiga qarab tortiladi. Bir qarich yoqqa o'tib ketadi, bir qarich bu yoqqa o'tib ketadi. Ko'chalar bilan qo'shiladi va ko'chada odamlarning o'tadigan yo'liga qolmaydi. Men yaxshilab qarab turib aytaman. Ta'ziyaxonaga borib fotiha o'qib kelaman desangiz, oynani tegidan yuradigan yo'laylar bo'lardi bizning yoshligimizda. Onalarimiz yetaklar bog'chalardan qaytib kelishadi. Yo'laylar yo'q, o'rab olingan hamma yoq. Ta'ziyaxonaga borsangiz, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, erkakni oldidan katta ko'chadan o'tishga majbursiz. Mana shu narsalar qiyomatning alomati ekan. Payg'ambarim alayhisalom qiyomatga kelib odamlar duoibatdan va yeri haqqidan qo'rqmaydigan bo'lib ketadi degan ekanlar. Eng yomoni bu yeri haqqi qabrdan toraytirib tortib olinar ekan shu odam qabrga qo'yilganda. Faraz qiling, qabrda yotibdi lahatda. Yer siqilib kelib o'ng qovurg'asi yotgan insonni chap qovurg'aga qarsillab singib ketar ekan. U kirar ekan qabrda yotgan mayit, Alloh qaysi gunohim uchun deyilganda, yer yuzida musulmonning yeriga bir qarich hovlisiga qilgan tajovuzingdan bugun lahatdan urib qoldik deb Alloh amr qilar ekan. Demak, inshaalloh yeri haqqi qabrda bizni tutmasligi uchun mana shu narsadan duoibatidan ehtiyot bo'lishlikka buyurilgan ekan. Onalarni, otalarni duosi bolalarga o'tgandek, Payg'ambarim alayhisalom bolalarni ota-onani duo qilishga o'rgating dedilar. Qur'oni Karimda Alloh Robbirhamhuma kama robbayani sag'ira deb aytgan deyapti bizga. Bir parcha go'shligimda menga rahim qilgandek, ona otamga rahim qilgin Xudo deb yalingin menga deyapti Alloh. Ota-onasini duo qilmagan farzand jaynamozdan quruq turib ketsa, xoh ota-ona tirik bo'lsin, xoh o'tgan bo'lsin, farzandning nomi badbaxtlar ro'yxatiga yozib qo'yilar ekan. Shuning uchun albatta har bir farzand ota-onani duo qilishi shart ekan. Ko'chaga ketgan erkakni ayoli duo qilsin. Qizlarga mushkay voshidan Arabistonda voqea yodlatiladi. Voqea Badavlatlarning surasi. Voqeani yodlab, erkatidan duo qilgan ayol 2 hissa baraka bilan oladi inshaalloh bugungi rizqini. O'zining navbatida erkaklar ayolini duo qilsin dedilar. Xizmatiga, tug'ib berayotgan bolasiga, ona otasi va uning urug'iga qilayotgan xizmatiga duo qilmasa ekan, erkakning duosi ham qabul bo'lishi dargumon ekan. To'g'ri, hamma erkak ham yuzingizga qarab, boringga shukr, ming rahmat qoylating deya olmaydi. Lekin hattoki xufiya ichida Alloh ayolimni panohingda saqla, baxtimga omon qil, dardiga shifo bergin deb 2 og'iz ichida namozda qilgan duosi ham o'zini duosi qabul bo'lishiga zamin bo'lar ekan. Payg'ambarim alayhisalom har sahar turib, Allohim Hadijamga jannatni ato etgin deb yig'lar ekanlar. Hamma xotinlari ko'rar ekan, hech narsa deyishmas ekan, lekin Oysha onam g'ashlari kelib aytvorar ekanlar. Alloh sizga undan ham yoshini berdi ya Rasululloh. Alloh sizga undan ham go'zalini berdi ya Payg'ambar alayhisalom. Nega ha deb shu qari xotiningizni eslayverasiz deganlarida ko'zlariga qizil qon yugurib ketib, vujudlari titrab ketib bitta so'z aytibdilar. Ey Oysha, qo'lingizdan kelsa Hadijamga o'xshagan xotin bo'ling deb chiqib ketgan ekanlar. Bu gap Oysha onamga juda qattiq botib, hali Hadijadek bo'lolmayman dey. Bu ayolning darajasiga yetish hali dushvor ekan deydigan so'z bilan qaytib og'izlarini ayol haqida ochmagan ekanlar. Demak, inshaalloh Payg'ambarim alayhisalom sunnatlari bilan erkaklar ham ayollarini duo qilishga amr qilinadilar. Hech ham duo qilmaydigan bandasidan Alloh nafratlanar ekan. Alloh dard beryapti, mushkul beryapti, hali palonchixonga boradi, boshiga ish tushsa, hali pistonchixonning eshigini taqillatadi, lekin jaynamozni yozib 2 rakat namozda Allohim sen eshiklarni ochsang ochiladi. Sen rahim qilsang rahim ko'raman. Sen onson qilsang mushkulim onson bo'ladi demagan bandasidan Alloh nafrat qilar ekan.
Shuning uchun nima ish tushsa payg'ambarim 2 rakat namoz bilan Xudoga yolvorar ekanlar. Bizga ham Allohga duo qilish buyurildi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilyaptilar. Ichinglarda ba'zilaringlarni Alloh yaxshi ko'rsa, boshingizlarga imtihon beradi dedilar. Ko'zingizlarga yosh beradi, musibat beradi, sinov beradi dedilar. O'sha bandasi bilan Xudo joy namozida yolg'iz qolishini, uni to'yib yig'lab Allohga muhabbat izhor qilishini yaxshi ko'radiki, o'sha bandani boshida imtihon turadi dedilar. Shuning uchun ey ayollar, qaysi biringlarni bugun ko'zingizda yosh, qaysi biringlarni bugun duoingizlarga sabab bo'ladigan imtihoninglar bor bo'lsa, Alloh sizlarni sevibdi. Alloh sizlarni yaxshi ko'ribdi. Alloh sizlarni huzuriga, dargohiga chaqiribdi. Keling bandam, yolg'iz qolib bir-birimizga roz izhor qilamiz debdi. Buning uchun Allohga hamd bo'lsin va mana shu imtihonning oxiri baxayr bo'lsin, xayrli bo'lsin deb so'raymiz inshaalloh. Payg'ambarim alayhisalom aytdilar, ichinglarda ba'zilaringlarni duoinglar qabul bo'lmasa so'yininglar dedilar. Nega dedi sahobalar? Duo qabul bo'lmasa ham so'yinamizmi deyshuvdi? Ha dedilar. Sababi Alloh taolo ba'zilaringizni duoingizni qiyomatga olib qo'yar ekan. Tug'dan o'tkir qildan ingichka sirotdan oyoq qo'yib yurganimizda, tagidan 70 yillik o'radan jahannam o'ti gurullab turganda, savol javobda oyoqlarimiz qalqib ketib, qarayki sirot chayqala boshlar ekan. Shunda chiroyli suratda bir xurday yigit kelib, qo'ltig'ingizga kirib, ikkita qo'lingizdan yetaklab jannat eshigiga yashin tezligida olib o'tib qo'yar ekan. So'rarkansiz kirib olib, Allohim, yaratgan egam, qanday rahmat, bu kim bo'ladiki? Bugun meni jannatning eshigiga tezlik bilan eltib qo'ydi deyilganda, san dunyoda so'ragan, lekin men ijobat qilmagan duolaringdir deb Alloh inshaalloh amal qilar ekan. Shuning uchun aziz ayollar, Allohim, yaratgan egam, ba'zilaringlarni inshaalloh duolaringlarni qiyomatga zaxira qilayotgani ham haq bo'lsin. Qiyomatda jannat bilan qovushishingilarga sabab bo'lsin. Xudoyim haq taolo sizlarning duoinglar haq, nimaniki so'rasanglar Alloh beradi. Inshaalloh bir-biringlarni yaxshilik ustida duo qilinglar. Va oxirida bitta rivoyat bilan tugatamiz. Payg'ambarim alayhisalom davrlarida bir dunyo bevalar yetimlari bilan yig'ilib kelishibdi. Masjidning hovlisi bevaga to'lib ketibdi. Hammasini 3 tadan, 7 tadan, oldida 9 tadan qarangki yetimi bor. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, yetimlarimiz och, 3 kundan beri quruq suv ichiryapmiz, hatto ovqat yo'da tursin, ovqat haqida gap yo'q, xurmo topib bera olmayapmiz og'ziga. Ko'zi kirtayib qoldi. Bugun agar bir narsa yedirmasak bolalarimiz tinkas qurib yiqiladi dedilar. 3 kun quruq suv ichibdi bolalar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam titrab ketdilar, yetimlar och qolsa-yu, biz hali xurmo yeb yuribmizmi dedilar. Etagida o'tirgan sahobaga qarab aytdilar, turing o'rningizdan. Palonchi sahobanikiga tezlik bilan boring, meni aytdi deng. Payg'ambarim alayhisalom buyurdilar deng, yetimlar och qolibdi deb ayting. Bir hovli tuyasi bor, bittasini so'yib bersin dedilar. Xo'p bo'ladi dedi hali sahoba yugurgilab borib eshikni taqilladi. Eshikni qoqib bor voqeani aytsa, haligi odam kinoya bilan eshitib turdi-da, "Xo'p, payg'ambaringiz aytdilar alayhisalom." "Ha, shu zot aytdilar. Borib aytib qo'ying. Men hali birovni yetimini boqar darajada boy bo'lganim yo'q" deb qars etib eshikni yopib qo'ydi. Haligi odam titrab ketdi. Qaytib kelib eshikda turibdi, xijolat bilan turibdi. "Nima deb aytaman payg'ambarimga?" "Aytavering" dedilar tabassum qilib. "Ya Rasululloh, hali boy bo'lgani yo'q ekan, yetim boqar darajada. Hovlisi tuya bilan to'lgan hududida to'lgan" dedi. "Qo'linglarni ko'taringlar, tuya bermagan ummatimni duo qilaylik" dedilar. "Qarg'ab qo'yaylik" demadilar. Hamma qo'lini ko'taruvdi. "Dunyo shu ummatim uchun aziz ekan. Alloh shunchalik dunyo bersinki, sonini, sanog'ini bilmay qolsin" dedilar. Hamma amin, Allohu akbar dedi. Xudoning qudrati bilan endi turing, yana bitta sahobanikiga borasiz. Peshonasida bitta bo'talog'i bor. Shuni so'yib bersin, eting dedilar. Hali sahoba kelib eshikni taqillatib, payg'ambarimni qarangki arzlarini etuvdilar. Eshitib turgan sahoba aytdilar: "Jonimni so'rasinlar uzot. Tuya so'raylarmi mendan? Meni shirin jonimni so'rasinlar. Men uzotga hadya qilay payg'ambari alayhisalomga Xudoni. Xudo nazar qildi-yu hovlimga" dedilar-da, yugurib kirib tuyani yerga yotqizib, qivlaga qaratib bismillohu akbar deb so'yib berdilar. Savat go'sht bo'lib baraka keldi. Hali savatlarda go'shtlarni ko'tarib kelishdi. Yetimlarni hammasini bag'riga bittadan go'sht quchoqlatdilar. Go'sht yetdi ham taqataq yetim ham tugadi.
Hamma ketgandan keyin aytdilar, endi qo'linglarni ochinglar. Peshonasiga bittasini bergan ummatga ham duo qilib qo'yaylik dedilar. Hamma qo'lini ochuvdi, duo qildilar payg'ambarimiz alayhisalom. Ya yaratgan egam Alloh, Xudoyim haq taolo bu bandaga bugun yeydigan bir burda nonini eshigidan kirgizsin. Unga loyiq 5 mahal namoz o'qisin-u, lekin anitga qo'yadigan bitta qizil chaqa orttirmasin. Allohu akbar deb duo qildilar. Ya dedi hamma. Tuya bermaganga davlat so'radingiz. Tuya berganga chaqa orttirmasin duosiz. Buni siri sinoati nima dediganlarda aytaman dedilar. Qiyomat kuni Sirot ko'prigi 3000 yillik yo'l bo'ladi. Hammamiz 3000 yil safar qilar ekanmiz. Lekin vallohu alam ko'ringki, kimdir undan shunaqa qisqa qilib qo'yar ekanki, Xudo bir kiprik qoqqanda jannat bilan qovushib bo'lar ekan, kimdir asrlab safar qilar ekan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, dunyosi ko'p odam har bitta tangani, har bitta libosni, har bir parcha go'shtni javobini berib bo'lmagunicha Sirotdan o'tmaydi dedilar. Ular Sirotda asrlab qolib ketadi dedilar. Lekin boyiga ummatim bir burda non yesin, namozi bilan savobini ado etsin-u, qiyomat kuni jannatga yashin tezligida tezlik bilan kirsin deb men unga rohatni niyat qildim dedilar. Shuning uchun bir vaqtda ota-bobolarimiz so'rardi. Bugun topgan davlatimiz yaxshi kunimizga, ba'zida yomon kunimizga yarayaptimi? Allohga hamdlar, sanolar bo'lsin. Birovga muhtoj qilmayaptimi? Allohga hamdlar, sanolar bo'lsin. Odam tanimaydigan davlatdan, lati bor davlatdan Allohni o'zi saqlayversin. Duo qilamiz. Allohim barchalar duoinglar mustajob, bolalaringlar baxtli, inshaalloh xonadoninglarda yetim miskin to'yadigan, Allohim saxiylar yetim miskinni boqadigan avlodlar ulg'aysin. Xudoyim avlodlaringlardan adashganlar chiqmasin. Barchasini qo'lida Qur'on, qalbida iymon bo'lsin. Allohim barchamizga iymonda, halovatda, inshaalloh oxirgi damgacha yiqilib turadigan, ibodatga yaraydigan umrda qaritsin. Aql xush o'zinglarga yo'ldosh bo'lsin. Qariganda mazah qilmasin. Xudoyim haq taolo yaratgan egam barchamizni so'nggi nafasgacha Robbimdan boshqasiga muhtoj etmasin. Allohumma solli va sallim va barik alayh. Amin. Allohu akbar. Xonadon egalari xatmi Qur'on buyurishibdi. Inshaalloh xatmi Qur'onni o'tgan ota-onalarga, buvlarimizga deb niyat qilishibdi. Hozir shu xatmi Qur'onni oxirini, nihoyasini yetkazib qo'yasizlar deb iltimos qilishyapti. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة بحتم القرآن العظيم وبحرمة رسولك الكريم واعف عنا يا رحمن واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا أكرم الأكرمين اللهم زينا بزينة تلاوة القرآن وأكرمنا بكرامة تلاوة القرآن اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة تلاوة القرآن واهدنا والجنة بشفاءة القرآن وارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي الآخرة وقبر وقبورنا مونسا وفي القيامة شافعا ومن النار سترا وحجابا اللهم يا منزل البركات اللهم يا أترافع البليات اللهم رافع الدرجات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات yaratgan egam Alloh o'qilgan tilovatni yakka yolg'iz sening rizoliging uchun o'qidik. Allohim qilingan inshaalloh 30 pora Qur'ondan hosil bo'lgan 114 ta suraning barokotidan jamiki Allohim oyati karima har bir zir zabari haqqidan hurmatidan Alloh avvalan boshi o'qilgan inshaalloh kalomini payg'ambarim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ravzalariga nuru rahmat qilib ahli baytlarining ravzalariga yetkazgin. Yaratgan egam Allohim har birimizdan Qur'on talab bo'lganlarni va shu xonadonda umid bilan Qur'onni xatm qildirib inshaalloh otalaridan yaratgan Robbim buvalaridan xil-xish yetti pushtilaridan jigar go'shalaridan qaynana qaynata qayin bo'yinlaridan umidvor bo'lgan Allohim shu xonadondan Qur'on talab bo'lgan jamiki mu'min va musulmonlarga mu'mina yu muslimalarga Allohim xatmi Qur'on nurini qabrlariga yetkazgin. Hosil bo'lgan xatmi Qur'on nuri bilan inshaalloh tiriklarga shifo, rahmat, hidoyat bergin. Allohim Qur'on haqqi bilan dunyo ishlaringlarni, din ishlaringlarni Alloh o'nglasin. Shu xatmi Qur'on xayri bilan, hurmati bilan xonadoningizga fayz, baraka ato etsin. Shu fayz bilan Allohim yaratgan ekan farzandlarimizni bir-biriga inshaalloh oqibatli qilsin. Bolalaringlar Qur'onxon, Yosinxon zurriyotlaridan bo'lsin. Dunyodan o'tayotgan kezimizda orqamizdan jaynamoz va Qur'onlarimiz g'arib bo'lmasin. Allohim uylarimizni larzaga keltirib azon etadigan muazzinlar tug'ilsin. Allohim avlodlarimizdan tug'ilayotgan kimsalar dunyoda Qur'on ilmidan ta'lim beradigan mudarrislardan bo'lsin. Qiyomat kuni Allohim Qur'onni to'plagan, Qur'onni jamlagan muborak zotlar bilan turpoqdan turib bir safda jannatga yurishlikni Alloh nasib etsin. Allohim inshaalloh Qur'on ko'targan jamiki qo'llar, go'daylarning qo'llari, vujudlari zahmat ko'rmasin. Bifadlika, bikaramika, birahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Xatm Qur'oniylar dargohida qabul bo'lsin. Amin.